Bayramga menga nima sovg'a oldingiz, begim? Bu gapim bayramga to'g'ri kelganidan xafaman. Tinchlikmi? Mandan boshqa yana kimnidir sevasizmi deganding. O'sha ayolni rasmi mashinamda turibdi. Garchi qancha oshiqlaring bo'lsa ham. Bu dunyoda halolidan boshqani sevishi mumkinmi inson? To'g'ri, sanga har kuni sevishimni aytolmasman yoki har kuni qimmatbaho sovg'alar bermasman, lekin ishon, sani hech qachon hech kimga almashmayman, sadoqatligim. Bu esa Navruzga sanga sovg'a. Voy! Ekler набор imi? Краска lar sochda uzoq vaqt turib berib, sochlarni yaltiratib beradi. Shampun, balzamlari judayam sifatli. Vau! Ayollar uchun Dilidi набор i ham bor ekan. To'g'ri, qimmatbaho sovg'a emas, lekin Sovg'ani arzon.